Kiygan bu degani. Voh, jalla. Headshotlarni tomosha qiling aka. Killing Hammasi turnirdagi o'yin yoki жёсткий qanaqadir o'yindan olingan. Voy jalla. Hozir Prime'dagi bilan ham bor. Bora ham bor, deb bora. Deb bora bu. Prime kiygan bu degani. Voh, jalla. Qarang. Real 3 ta headshot degan. Bam! Bolalar, shunaqa momentlar, дальше videolar, headshotlarni qo'yishib xohlasalaring, aktiv ko'rsatinglar. Bu real turnirlardan, qanaqadir жёсткий o'yinlardan olingan videolar bular, qanaqadir kelishib qilinmagan. Так, bolalar, xuddi sizlarga ham shunaqa rega kerak bo'lsa, mana prezentatsiyam bir haftaning ichiga все набор tugaydi. Закрытый kanalga o'tib olish uchun mana. Так, bitta bosasizlar, Instagramga kirib, mana tek kanalimga bitta bosasizlar, o'tib ketadi. Вот. Оптимизация, вот bitta bosasizlar, anaqaga закреплен turibdi. Mana закреплен turibdi. Mana личка m turibdi, kirib sotuvchilaring bo'ladi. Juda ham arzon, 4 dollar turibdi. Bir haftada birinchi набор tugab, optimizatsiya chiqadi, успех tilayman.